Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Toshkentdan Rossiyaning barcha shaharlariga avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Toshkentdan Rossiyaning Krasnodar, Rostov, Saratov, Moskva, Novosibirsk, Yekaterinburg, Chelyabinsk, Irkutsk, Ufa, Perm, Kazan, Krasnoyarsk, Orenburg, Sankt-Peterburg va Rossiyaning boshqa juda ko'plab shaharlariga bizning avtobuslarimiz orqali yetib olishingiz mumkin. Bemalol ekranda ko'rsatilgan raqamlar orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdirib qo'yishingiz mumkin. O'zbekiston raqamimiz 90 kodi bilan 268 53 13. Российский nomerimiz esa +7 960 285 75 75 raqamlari orqali bog'lansanglar bo'ladi. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar, eng ishonchli hamda sifatli xizmatlar bizda.